Mana aziz vatandoshlar, avtobusimiz hozir yo'lga chiqib ketmoqda. Agar kimga biletlar kerak bo'lsa, Primo ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilsangiz, joy bron qilib beramiz. Nerlar savobdi? Mana bor. 15-20 ta odamlar yig'ilgan. Xudo xohlasa, mana shu avtobusga ketasizlar. Stoyankamizni ham ko'rsatib qo'yamiz. Telefon qilib o'rasizlar mana. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qiling. Mana. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bu avtobusga nechinchi marta ketishingiz? Birinchi martami, ikkinchi martami? Ikkinchi marta. Ikkinchi marta. Qanday ekan? Qulayliklar yaxshimi? Rahmat. Yo'qmi? Hamma sharoit yaxshi. Qimmat emasmi? Yo'q. Arzonmi? Kissaga yarasha, to'g'rimi? Jalba hech qanaqa yo'q. Avtobus qulay, O'zbekistondek, ha? Shunday. Bo'ldi. Rahmat sizlarga, yaxshi yetib olinglar. U kishi nimani gapiradi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, sizni fastayt qo'yardilarmi? Tushundim. Yaxshi, zo'r avtobus. Ha, yaxshimi? Ha, bo'ldi. Yoqdimi sizlarga? Bo'ldi.